Bunaqangi tuyalarimiz mana sotuvda, xudo xohlasa. Строитель lar biladi buni narsalar qayerga ishlashni. Endi bizni tilimizda soqqa deb deyiladi. Bularni donasi 40 mingdan sotiladi mana. Donasi. Nechta kerak bo'lsa quyib beriladi. Buni gul tuyamiz mana. Bu gul tuyalarimizni narxi 150 ming so'mdan, o'sha nechta kerak bo'lsa zakaz qilsalaring yetkazib berish dastavkasi bilan vodiy bo'ylab. Mana bu stoykamiz. Stoyka ham nechta kerak bo'lsa yetkazib beriladi. Buni ham dastavkasi bor. Kelishilgan narxda bu gul tuyalarimizni ichki qismi mana. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Yo'lida qilib beriladi. Telefon nomerimiz 33 kod bilan 508 286. Sog' bo'lasizlar.